Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdosh. Zeynab Ahmedovaman. Psixoterapevt, shifokor va psixologman. 25-30 talar kitob muallifiman. Va bu mualliflik kitoblarimni yozgan paytimda o'sha kitobni nomi qanday qo'yiladi degan bir savol kelgan o'zimga. Bir kuni televizorda o'sha bank kredit beradi degan lavhani eshitib o'tirganimda kimni puli bo'lmasa bankdan kredit olsa bo'larkan degan xayol fikrimga keldi. Shunda kimni baxti bo'lmasa u baxtni qo'shnisidan, bankdan nasiga ola olmaydi-ku. Degan savol miyamda birdaniga chaqirdi. Va baxtni nasiyaga olib bo'lmaydi. Bir inson boshqa bitta insonga qarz bergandek, ehson bergandek baxt topib bermaydi. Mana sen baxtsiz ekansan. Ke? Mana sen baxtsiz ekansan. Ke? Men senga baxtni beraman. Men qana qilib baxt topishni bilaman chunki deyolmasligini tushundim. Ya'ni depressiyaga tushgan, tushkunlikka tushgan, hayotida qiyinchilikka tushgan odam baxtni arendaga, bankdan kreditga, qo'shnisinikidan qarzga, o'rtog'idan ishlatib turishga ol olmasligini tushundim. Va nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri degan kitob uchun bir yaratgandan bir kuch keldi menga. Va siz azizlarimga tushkunlik paytida baxtni paydo qilish, shakllantirish baxt qasrini qurishni bitta yo'li bor ekan. Mana shu qo'llaringiz, mana shu aqlingiz, osmonga intilgan niyatingiz vayron bo'lgan qalbni tiklar ekan. Vayron bo'lgan sog'likni yana boshqatdan tiklay olar ekan. Va mana shu kitob va mana shu kitobning ichidagi bilimlar sizni tushkunlikdan chiqaradi degan bir ishonchim bor. Sababiki har bitta so'zni yozar ekan muallif shu insonga yaxshilik tilab yozadi. Men muallif bo'lay. Men kechasi uxlamasdan kitob yozay. Men taniqli inson ga aylanay degan insonlar qanchalik hayotda ko'p bo'lishi mumkin, lekin buna qilib kitob yozib bo'lmaydi. Faqatgina siz azizlarimga mana shu ilm, psixologiya ilmi va uni tagidagi yaratganning ilm degan bir katta nuri sizga bir yordamga chorlovga keladi deb ishonaman. Keling, nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish sirlari kitobi asosida sirli sandiqdan ilmni olsak-da, manzilga tushuntirib bersam va albatta kitobni oxirida va albatta mana shu treningni oxirida va albatta mana shu saboqlarni so'ngida siz tushkunlikdan chiqishingizga ishonaman.